Millatlar aro totuvlik va diniy bag'rikenglik jamiyat barqarorligi garovi. Toshkentda shu mavzuda tashkil etilgan xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya yurtimizda davom etayotgan bag'rikenglik haftaligi doirasida o'tkazildi. Vazirlar mahkamasi huzuridagi Millatlar aro munosabatlar va xorijiy mamlakatlar bilan do'stlik aloqalari qo'mitasi, din ishlari bo'yicha qo'mita, Oliy Majlis qonunchilik palatasi qo'mitasi hamda O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi tomonidan tashkil etilgan tadbirdan muxbirimiz Akmal Shodiyev reportaji. O'zbekiston xalqaro islom akademiyasi mezbonlik qilgan ushbu xalqaro konferensiyada ham keng jamoatchilik vakillari bir maqsad yo'lida birlashdi. Bag'rikenglik va millatlararo totuvlik. Haqiqatan mavzu dolzarb va bu yerda yig'ilgan tarkib ham shunga monand. Hammamizga ma'lumki, butun dunyoda 16 noyabr kuni bag'rikenglik kuni deb e'lon qilingan. Jumladan bizning yurtimizda ham mana shu bag'rikenglik haftaligi o'tib bormoqda. Har bir hududlarda turli millat va yillatlar munosabatlari ko'rsatilib kelinmoqda. Ayniqsa bugungi anjuman mana shuni bir uzviy davomi o'laroq davom etyapti desa mubolag'a bo'lmaydi. Bugungi anjuman shunisi bilan ahamiyatlikki, yana bir karra yangi O'zbekiston deb atalmish diyorimizda bir-birimizga bo'lgan munosabatni yana kuchaytirish. Va qolaversa, muhtaram prezidentimizni qasamiyat qilgan kunidagi nutqlarida alohida dinlar aro va millatlar aro munosabat haqida gapirib o'tdilar. Va bizning yurtimizda bundan keyin ham doimo mana shu munosabat, ya'ni boshqa dinlar, boshqa millatlar bilan do'stona munosabat davom etishligi va ushbu yurtimizda har bir inson o dinidan, millatidan qat'iy nazar teng huquqli degan tamoyil asosida bo'lishligini ta'kidlab o'tdilar. Bugungi anjuman shuni bir yorqin misoli. Islom dini, ya'ni musulmonlar boshqa dinlar bilan bir-biri bilan inoq va ittifoq bo'lib yashashligini Qur'oni Karim va hadisdan o'rgandilar. Shunday ekan musulmonlar hamma din vakillari bilan chiroyli munosabatda, go'zal muomalada bo'lishligi lozim. Qayd etilganidek, O'zbekiston diniy bag'rikenglik, millatlararo totuvlik masalalariga yondashish bo'yicha o'ziga xos tajribaga ega. Zero mamlakatning taraqqiy etishi avvalo undagi barqarorlik, dinlararo bag'rikenglik muhitining mustahkam saqlanishiga bog'liq. Ushbu konferensiyaning mazmun mohiyati shundayki, bugun ko'p millatli, ko'p diniy konfessiyali O'zbekistonda tinchlik, totuvlik amaliy ramzini bir ifodasini yana bir bora ham o'zbek xalqiga, O'zbekiston xalqiga, ham dunyo hamjamiyatiga taqdim etish. Mana xorijdan turib onlayn tarzda ham ishtirok etayotgan bizni hamkasblarimiz o'zlarining fikrlarini ifoda qilishdi bir necha tillarda. Bu ham yangicha bir formatda, yangi bir shaklda o'zini mazmunini bermoqda. Va bir ovozdan hozir e'tirof etildiki, bu kabi ilmiy amaliy konferensiyalarni muntazam tashkil etib borish ham milliy qadriyatlar, ham diniy sohadagi olib borilayotgan ishlarimiz va qadriyatlarimizni uyg'unlashgan holda yana bir yangi bosqichda dunyo hamjamiyatiga taqdim eta olamiz. Darhaqiqat, ayni paytda yurtimizda 130 dan ortiq millat va illat, 16 ta konfessiya vakillari o'zaro hamjihatlikda istiqomat qilishmoqda. Ularning huquq va erkinligini ta'minlash, ta'lim olishi, kasb-hunar egallashi, millatiga xos an'ana hamda qadriyatlarni hurmat qilish, rivojlantirish uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgan. Bugun aynan millatlararo munosabatlar va bag'rikenglik yo'nalishida O'zbekistonda alohida yangi model va yangi tizim shakllandi deb ayta olamiz. Chunki xalqaro maydonda ham O'zbekistonni bu borada qilayotgan ishlari, bu bordagi ustuvor islohotlari borasida juda yuqori baholanmoqda. Albatta, bu bizning yurtimizga alohida mana bugun kungacha qabul qilingan 50 dan ortiq prezident farmonlari, 40 dan ortiq qarorlarni bu sohada qabul qilinganligi, demak, bu borada qilinayotgan ishlarni ustuvorligidan dalolat beradi. Xalqaro anjuman davomida qilingan turli ma'ruzalarda asosiy e'tibor yurtimizda millatlararo va konfessiyalararo totuvlik, tinchlik va barqarorlikni saqlash yo'lida olib borilayotgan oqilona siyosat, izchil islohotlar, amaliy chora-tadbirlarga qaratildi. Qizg'in munozara ruhini olgan muloqotlar davomida mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan bir qator milliy madaniy markazlarning urf-odat va an'analariga xos ko'rgazmali sahnalar ham namoyish etildi.